Assalomu alaykum aziz ota-onalar, shirindan shakar aziz bolajonlar. Yozgi sog'lomlashtirishda uyda zerikmasdan o'tiribsizlarmi? Mazza qilib cho'milyapsizlarmi? Mana bugun biz sizlar bilan onlayn mashg'ulotda yana birga ko'rishib turibmiz aziz bolajonlar. Bugungi bu hafta mavzuyimiz uy hayvonlari. Bugun biz sizlar bilan uy hayvonlaridan qo'zichoq haqida qo'shib o'rganamiz. Hozir men sizlarga qo'shiq so'zlarini aytib beraman. Sizlar tinglab, men bilan birgalikda takrorlaysiz. Po'stinchasi jingalak, qo'zichog'im qop-qora. Po'stinchasi jingalak, qo'zichog'im qop-qora. Hech farqiga bormaydi tog'orami, nog'ora. Hech farqiga bormaydi tog'orami, nog'ora. Yem berib boshqa ishga bo'lib qolsam ovora, yem berib boshqa ishga bo'lib qolsam ovora, tog'orini to'ntarib qilar nossa nog'ora. Tog'orini to'ntarib qilar rossa nog'ora. Aziz bolajonlar, qo'shig'imiz sizlarga yoqqan bo'lsa, musiqa bilan birgalikda aytib, tinglab harakatlarni bajaramiz. Marhamat. Uyda ota-onangiz bilan birgalikda takrorlang. Keyingi mashg'ulotda ko'rishgunimizcha, xayr bolajonlar.